Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xorazm uy-joy va avtokanal obunachilar, sog'mi, sog'mi, do'stlar. Sizlar bilan har doimgi Diyorbek Xudoyorov va sizlar Xorazm uy-joy va avtokanal kuzatuvchisi obunachilar. Xudo xohlasa, bugun 22-mart 2026-yil Xorazm mashina bozoridan sizlar uchun Sparklarni xabar keltiramiz. Videomizni boshidan aytib o'tamiz obunachilar. Videomizga maksimal like bosib, obuna qo'yib kuzataveramiz. Xudo xohlasa ko'proq egalardan tushishga harakat. Ko'rib boraversa narx-navolarni bugun Sparklar kamroq tushgan o'tgan bozor qaraganda. Odamlar ham yem tutdi. Soat ertalabki 9:50 qaraganda. Xudo xohlasa shunga yetaveramiz deb o'zlarimiz donish egalardan oladi. Xudo xohlasa hozir chiqarib beramiz. Shundan keyin yetaveramiz. Ko'rib boraverasizlar. Arzon narxda Spark qarab yurganlar uchun 2010 edi bang. 2010-yil egalardan yasharni mashina. Buni bir qo'yganmisiz yo salon qo'llamadingizmi? Ha. O'zingizni otida hangi mashina? Davinista ekan. Telefon nomerini aytib o'tib ketamiz. 99 965 60 09. Bu o'zingiz haydab yurgan mashina hang? 45. GoPro yumshoq fonlar ustoqcha qilingan. Salonlardan bir yurib o'taveramiz. Kraskasi nechikada buni? Kraskasi. Polideflektorlar. Krel kapotida kraskasi bor. Пробег i 120 ming. Mashin haydashga tayyor. Xudo xohlasa. Ekan gazlari bor. Shundan buni 45 ta desang, sokalg'amizdan ishlatib berasiz, tog'a. Bizdan подписчик lar xudo xohlasa. Yarashtirib beramiz подписчик larga. Shu aytib o'tgan nomerlarimizni aloqaga chiqaverasizlar. Nerni mashina bu? Urganch nerni? Urganch ekan mashina, xudo xohlasa, sharnik. Aloqaga chiqaverasizlar 45 million so'm. Variant bormi yo naqd pul sotacakmiz? Faqat naqd pul sotiladi mashina egalaridan xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Barter yo'q aq. Yo'q, naqd. Faqat naqd pul sotiladi. Bo'lsa ketdik, shundan yurib boraverasizlar. Shundan yetaveramiz xudo xohlasa, yurib boraverasizlar. Shundan yetaveramiz xudo xohlasa, like bosib ketaverasizlar. Tushirib bersak bo'ladimi usta? 2000chadi? 2022-yil 4 dona yumshoq balonlar установка qilingan. Kraska toza hang bunda? Kraskasi абсолютно родной, mashina 2022-yilda ishlab chiqarilgan obunachilar. 23 ta olingan o'xshang. Salonda 23 ta olingan. Salonlar ham аккуратный yuribdi. Пробег i kam o'xshaydi. Necha yurgan bu? 25 ming. Benzindan? Mashina benzinda polik tashalgan, paket turibdi ekan mashina. Taraflarni hisob berishingiz mumkin. Obezlari bor. Kraskasini tekshirib olaveradi. Пробег ham halolmi? Halol. Пробег ham halol, xudo xohlasa. Tekshirib olsangiz bo'ladi ekan bemalol o'zlaringiz uchun. Narxi necha so'm aytibsiz? Narxini 105 aytib turibman. 105 million so'm aytilish bahosi, ustida kami bor. Bu ham pedallovchi bir oladi xudo xohlasa. Kelishib beradilar bu narsa. Bemalol savdolashib olsangiz bo'ladi. Variantlardan necha variant bor? Barter bo'ladi. Barter bor, kreditga chiqadimi? Kreditga chiqadi. Kredit ham chiqarib beradi. Договорный. Договор ko'ramiz uni kelganda. Договор ham bitta oz-moz pullaringiz bo'lsa, masalan, bir 50-60 million bilan berib berasizmi variantni? Dogovor kelishamiz ama. Kelaversin. Aloqaga chiqaverasiz, xudo xohlasa договор variant ham bor. 105 million so'm, ustida kam bor 25 ming пробег, mashin benzinda. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasiz. Nerda turadi mashin? Gullanda. Mashin Gullandniki, Gullanda bo'ladi xudo xohlasa. Aloqaga chiqsa bo'ladi. Savdosi bersan. Yana pedallovchi egalardan tushirib ketamiz. Nechanchi yil bu? Tushirsak bo'ladimi axir? 2018-yil 50 o'zgargan, metan gazda установка qilingan, klapanlari ochilgan ekan. Obezlari bor. Yurgani necha buni? 152 ming пробег. 4 dona yumshoq balonlari установка qilingan. Avtomatmi? Mashin avtomat korobka. Chexol qo'yib tashlangan. 152 пробег ko'rib turganlaringizdek. Salon holatlari аккуратный. Kraskasini necha deding? Meyda shuyda bor ekan. Ular yo'qmi? Ular yo'q. Aytilishi necha buni bahasi? 78 million so'm aytilishi, kelishganing necha? 75 bo'lsa berajaksizlar. 75 million so'm 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Spark. Udar yo'qmi mashinada? Udar yo'q. Variantlarni necha variant bor? Kredit barter berasizmi? Naqd pulmi? Pedallovchimisiz yo? Pedallovchi ekan bu yoqda. Kreditga chiqmaymi shunda? Naqdmi? Chiqarasizmi? Bo'ldi, telefon nomer? 99 317 40 02. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Mashin pedal kreditasini sotib olsangiz bo'ladi. Barter variant yo'q. Shunga yetaveramiz. Xudo xohlasa, kelib borasiz. Shunga yetaveramiz, xudo xohlasa. Mashina nechinchi yil? Assalomu alaykum. Tushirib bersak bo'ladimi, usta? Egadanmi? Bir minut tushib turing. 2000-cha? Yili. 2013 yil. Motor taraflaridan boshlaymiz. Kraskasi nechik? Kraskasi kapotida. Kraskasi kapotida, boshqa joyi tozami? Metan gazdan установка qilingan, motorlar ham yo'lib. Turibdi, to'rt yumshoq balon bor. Arka krыльдан пятно si bor. Удар yo'q ah. Chig'oq pollar tashlangan, neonlar установка qilingan, mashina birinchi pozitsiyaga. Son holatlar ham аккуратный. Yurgan nechaladingiz? 110. 110 ming пробег. Bahosini nechalab tursiz? 60 million so'm aytilishi, yili nechalab berdingiz? 2013. Bozor nechaga chiqdi, og'a? Bozor soat. Taqalgan joyi necha bo'lsa berasiz, naqd pul ustuna saylayman desa. 55 bo'lsa berasiz. Variant ham bormi? Kredit barter? Kredit barter variantlari ham bor. Telefon nomeringiz? 99 457 51 15. Shu nomerni aloqaga chiqaverasizlar. Mashina niki? Mangitli mashina, xudo xohlasa, kimga qiziqarli bo'ladigan bo'lsa, aytib o'tgan nomeringizda aloqaga chiqsa bo'ladi. Savdosi bersa. Mazaga tushirib beramizmi? Savdolashib o'tiribsiz. Necha so'rabsiz? So'ramadim hali, endi so'rayapman. Ha, olacaksınız. Ava. Tez alın baka, xudo xohlasa. Bo'ldi, bo'ldi. Savdosi bersa. Yetdim. Armon. Assalomu alaykum. Sog'lik, yaxshimi? Ishlar zo'rmi? Qaysi birisi sizniki? Yani şu kaymak. Qaymoq. 20. Bir dana-ku eng bozorda. Bozorda bir dana. Voy voy. 2020 yil. Ko'rdingizlar, balon bor, avtomat korobka. Benzinda. Ravonmi? Чистый ravon ekan. 95 ming yurgan benzinda. Benzinda 95 ming пробег. Kraska toza. Toza kraska. Ko'rikka solgan. 95 900 пробег, 96 ming почти. Benzinda haydalibdi bu. Usta akalar, xudo xohlasa, bosib bersangizlar bo'ladi bemalol. O'g'alari. Doshni yeb yotgan yerlar ham kam ekan. Yerida miyatina bor. Chiqqan bu yoqqa. Klapanlar ochilmagan, ABSlari bor. Xullas, motor taraflari ham soz. Hang? Ekonomik. Ha, ekonomik variantiga. Подогрев bor edangmi bunda, qaramabman. Yo'qmi ya? Подогрев yo'q. Bahosini necha aytibsiz? 105 million so'm, 2020 yil. Ustunda kami bor, xudo xohlasa. Rang ham такой молочный rang, ajratib turaverasiz, xudo xohlasa. Bozor necha chiqdi buni, og'a? Bozor 85 shuni atrof so'rab turibdi. Ha, 85 ga bermadingiz. Ya, berma. Necha bo'lsa berjaksiz buni. 100 dan qaytib beramiz. 100 dan ozgina kami bor. Ha, naqd. Telefon nomeringizni ayting. 99 99 770 770 94 17. 94 17, shu nomerlar aloqasizda bo'ladi, xudo xohlasa. 100 million so'mdan kam bor, 2020 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza, Spark, avtomat korobka bo'ladi. Savdosi bersin, yetdim. Sog' bo'ling, brat. Yaxshi. Kanal oti nima? 2000 yilda bu, usta. Buni tushirib beramiz, ikkisi bir otda. Nechanchi yil bu? 18. 2018 yil. Hava. Metan gazlari bor, klapan ochilgan ekan, ABSlari bor. Valda ushibchasi o'zgargan. To'rtta yumshoq pollar bor. Mexanik hang bu? Mexanik, mexanik. Yurgani? 117 ming пробег mashinada. Psixopod rullar o'zgargan. Bir qator hollarni o'zgartirib bersangiz bo'ladi mashinani. 2018. Kraska ichkari? Kraska ishi bir arqa kremda пятно si. Fizoshi faralar установка qilingan. Arka kremda o'shanda пятно si bor ekan. Boshqa joyi tozami? Boshqa joyi 100%. Boshqa joyi 100% родной turibdi egalari. O'zlari uchun bir qator tekshirib olsangiz bo'ladi. Пробег ham javobmi? Javob. Пробег 117 ming, javob. Bir detalni kraskasi bor. Bahosini necha aytib beramiz? 75 aytibmiz. 75 million so'm, 2018 yil Spark. To'g'rimi? Hmm. Qaytganingizcha bir bo'sh Naqd pul vaqtni bo'lsa 70 bo'lsa beramiz. Bundan qaytib bo'lmaydi. 2018 manimcha zo'r narx, obunachilar. 70 million so'm. Ne deydi, xudo xohlasa, bosib bersangiz bo'ladi. Bir detalni kraskasi bor. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasiz. Telefon nomeringizni ayting, og'a. 97 97 343 343 96 46. 96 46. Bu nechanchi yil edi? 14. 2014-yil 4 balon yumshoq balon o'rtacha holatda. Klapon bunda ochilmagan ekan, abezlari bor. 78 ming probeg. 14 dedingizmi? 14 100%. 4. 100%. Kraska toza. Polik metangazlari. Stoplar ham ustavka qilingan peyzajni. Ular bundan tayyor ekan. Haydamakka. Bahosini necha deymiz? Dim batadan yeri 65 bo'lsa beraman. O'lib qolgan yeri 65 million so'm. Variantlardan necha variantlar bor? Kvartir. Kreditning. Bu Chiqish keyinroq 18 chiqadi. Xudo xohlasa aloqa chiqaverasizlar. Kredit barter variantlar bor. Telefon nomeringizni boshidan aytib bering nazar. 97 343 96 46. 96 46. Xudo xohlasa aloqa chiqaversa ikki xil varianti bor og'amda xudo xohlasa. Og'a savdosi bersin yetdim. 14 yil. 2014 yil yana. Harmon. Bor o. Yaxshimisan? Xudo şükür. Ham shu yerda. 2014 yil xudo xohlasa. Olib sotar og'amlardan o'zlarimizda. 141 ming probeg 2014. Hozir klientga o'zim ham Sparkka chiqib obunachilar hozir ham ko'rsatib o'taman shu Sparkdan keyin shuni ham videomizni yakunlaymiz. Hozir bu yerda Muhammad ham mashinaga ko'rdik. Muhammad aka nechanchi yil 14 ta bor ekan buni. 66 ming probeg. Kraskasi nechik buni? Kraska bor ekan hozir. Ikki eshikini yuzunda bu aynan. Ikki eshigini O'ynaqa. ikki eshigini yuzunda bor. Germetiklerinde kantaşkelerinde döktü. İçan o budar bu. Ular olgan narsa emas, bu narsa ustida kraskasi petnosi bor. Çizgan uchun sepilgan bu. Pirchilg'on uchun sepilgan salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Chexol poylar tashalgan monitorlari bor, metan gazi ustavka qilingan monitorlar ham 250 mi 230 dollar olib borishi kerak u Greta. Metan gazi ustavka etilgan. Balonlar ham paket. Bagajlarni ko'rsatib o'tiramiz yaxshi. Yurgan ichadi 141. 141 ming probeg. 2014 yilda ishlab chiqqan, narxi 66 million so'm. Kelishib berasiz. Yarışıp beramiz hava qaytib. 66 aytilishi. Aytilishi. Necha so'm bo'lsa bajaks Muhammad aka. Endi buni o'zi deydiğimiz 65 Ava. edi. Sana aytib kelsa yana bir so'm qaytib 64 ga 64 bo'lsa berasiz. Ava. 2014 Ava. ikki detalli klassika udar yo'q. Udar yo'q. Tekshirib olsa bo'ladi. Ava bemalol qoladi ekan ama Yana inchik mashinalarimiz bor. 2000 assalomu alaykum. Ha, soat yaxshi 2015. 3 pozitsiya 107 ming probeg ekan. Родной dedingiz buni? Родной. Muhammad ham hammasini aytib sotadi obunachilar. Xudo xohlasa. Kırıldı yüzünde var. Ishonchli odam o'zlarimiz brат. Yana kantaşkelarni ko'rsatib bering. Yana avariya bo'lsa hech kantaşkelar buzilib ketadi mana da. Ko'rib turganlaringizni Ava. ko'rinadigan o'zi ko'rinib turibdilar saralib. Kir chiqish uchun sapilgan. Balonlar, chexol, Balon toza. Uchinchi pozitsiya. Qo'ylar tashalgan monitorlari bu yoqda. Mashin 3 pozitsiya obunachilar. Xullas rasxod yo'q. Toza beradigan metan gazlari bor. Ketib beradigan. Bagajlar bilan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Metan gazdan toza ustavka etilgan. Bahosi 72 midi? 72. 72 aytilishi. Ava. Buni necha aytib berasiz? Bunun o'zi 70 bo'lsa beramiz deb o'tiradi. 70 da Sani nereden bu podpiskani desa yana bir so'm qaytib beradi. 69 million so'm bo'lsa berilar ekan. Bundan yana ham ustuna xayr pul qaytadi xudo xohlasa. Muhammad aminning katta odam emas, savdolashib olaverasizlar. Xudo xohlasa mashinalar xayrli. Bunda yana bir avtomatimiz bor. Avtomat korobka qarab yurganlar uchun Ravon ekan. Чистый yangi haqiqiy. Ava, чистый haqiqiy Ravon. Ravonning o'zi bu yerda vakuumlar chiqqan joyi bor ekan. Klapan bir marta ochilgan o'xshaydi. Abezlari bor, metan gazlari ustavka qilingan. Kraskasi nechik? Kraskasi yana bir kırılının yüzünde var. Bir krelning yuzunda bor ekan obunachilar. Kovut diskalar. Baland yumshoq balonlar ustavka qilingan diskalari bilan. Variantı bu. Подогрев сиденья, музыка игрательлari rulda bor. Balonlarimizning 97 700 probeg. Подогрев сиденья lari mavjud. Xullas mashin haydashga tayyor. O'zini заводской chexollarini polik nomlar ustavka qilingan. Bir yaxshisidan chexol bosib bersangiz, boshqa rasxod yo'q mashinada. Balonlar ham baland yumshoq balonlar ustavka qilingan. Fartuklari ustavka qilingan. Xullas mashin haydashga tayyor. Ravon ishqibozlarini yorib qo'yaverasiz. Şöyle Metan gazlari 2023 da ustavka qilingan. 23 yil uстановка bor. Lazım. Mashin 23 odam benzinda haydalgan ekan. Probeg necha dedik? Bana probegi 97. 97 ming halol. Halol. Halol probeg bemalol. Liboy joylaringizda tez yetirib olsangiz bo'ladi. Bahosini ayting endi buni. Buni aytilishi 92 so'm. 92 million aytilishi. Beramiz. 96 beriladi. Подписчик larga yana 1 so'm qaytib beramiz. 90dan ham yana 1 so'm qaytib beriladi obunachilar. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar, avtokredit ham bor, ham ishlaydilar. Yetmayna drop ham berasizmi? Sal vaqt turib berasizmi? Bir oy 2 oy dursak bo'ladi. Bir oy, ikki oydan durib beradilar. Kelishib turib. Bahosini qarab, eldan necha so'm berishingizga qarab. Telefon nomer 99 134 80 80. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. 3 xil variant bor. И saloningizdan bor, hang mashinalar. Salonda hali yana 3'si bor. O yanda Ular aytganki, 20 yilimiz bor. 20 yil, 17 yilimiz bor, 17 15 yil propanlimiz И 17 propan. Propanlar qarab yurganlar uchun xudo xolasa variantlar ko'p. Aloqaga chiqsa bo'ladi. Yana bir nomerni aytib o'tib ketamiz. 99 134 80 80. Aloqaga chiqaverasiz obunachilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hozir uzamiz mashina tushirib beramiz. Shu bilan videomizni yakunlaymiz. Bu yoqda yana oxirida подписчик lar mashinalarni o'zimnikini chiqayotirman. Qaranglar, 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi абсолютно родной, 50 sökü o'zgargan mashinada. Klapanları açılmagan mashina bir qo'l haydalgan, obezlari bor, metan gazlar ustiga qilingan. 4 yumshoq balon. Ko'p tonlardi. 100% toza teshkilda borasi kraskasini. Chiplar tashlangan. Metan gazlari bor, 140 ming пробег mashina obunachilar. 4 tonlarni ideal состояние dagi Sparkimiz. Mashina bir qo'l haydalgan. Bahosini 85 million so'mga qo'yib beramiz, yana ustunda kami bor. Xudo xolasa. Generalni ham beriladi, bemalol odam o'tirib olsangiz ham bo'ladi xolos hozir. Orqa taraflari ham аккуратный bo'lib turibdi, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar, 85 million so'm kami avtokredit barchasini sotib olsangiz bo'ladi. Agarda 40 million so'm yoki 45 million so'm pullaringiz bo'lsa, 1-2 oy yetmaydi turib beramiz. Telefon nomer 94 836 79 76 93 740 10 20. Reklama bo'yicha ham birinchi aytib o'tgan nomerim aloqaga chiqsa bo'ladi. Bizlarda bilasiz obunachilar, uy-joy uchun reklama bepul, faqat target uchun oldindan pul olamiz. Katta summa emas. Xudo xolasa kim qiziqarli bo'ladigan bo'lsa, 1-apreldan uylarni sotib qolsangizlar, o'zingizda plyus. Nechun desangizlar, bilasizlar, qonun qoida o'zgaradi 1-apreldan keyin. Kimda sotib uy joy mashina olsa, bemalol reklama bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar, bizlar bilan tez oson satsa bo'ladi. Video davomida kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Kanalda toza bo'lsa albatta obuna qo'yishni unutmang. Ustoz yaxshi, sog' bo'ling. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Bugun narx-navolar nima desak, arzonroq shu tushib turibdi narxlar. Odam o'tgan bozorga kamroq. Xudo xolasa nima desam, lekin savdo bo'ldi. Har tarafda Gentra Cobaltlar sotildi, Sparklarda davom bo'lmadi bugun. Savdo. Shuning gaplar bugun xudo xolasa 22-mart sanasi bo'yicha kamchiliklar bo'lsa so'rab qolamiz. Bizdan qaysi davlatdan kuzatib tursa yoki viloyatdan kommentariy yozib ketsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.